Jigarlar, sizlar uchun yengillik qilishdan to'xtamayapmiz. Ko'rayotganinglarda, Apple kompaniyasining eng oxirgi ishlab chiqargan mahsulotlarini kombosini olib kelib qo'yganmiz. Bu yerda iWatch Ultra 2 ni ikki xil ремешок i bilan va albatta magnitli zaryadkasi bilan birga komplekti bor. Undan tashqari AirPods Pro 2 ni simli zaryadkasi, Pro 2 ni o'zi va головка si bo'ladi. Bitta беспроводной zaryadka ham bor. Bunda bemalol telefonlarni, наушник larni zaryadka qilsanglar bo'ladi va eng zo'r tomoni, bitta 5000 milliamperli power bank ham bor. Hozir hammasini sizlarga bitta-bitta ko'rsatib beramiz. Jigarlar, mana bu power bank ko'ryapsizlarmi? Juda ham ixcham ishlab chiqarilgan. Bu MagSafe'li bo'ladi. Telefonni orqasiga shunday yopishtirib qo'ysanglar, o'zini animatsiyalari bilan originaldagi xuddi rasmlari bilan chiqarib beradi. Undan tashqari bunga bemalol mana buni qo'yib turib, наушник ni ham zaryadga oldirsanglar bo'ladi. Komboyimizda беспроводной zaryadka bo'ladi. Buni просто telefonga ulab qo'ydik, ishlashini bitta ko'rishinglar uchun. Уже zaryadka olishni boshladi. Наушник imizni o'zini ham bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Juda ham sifatli ishlab chiqarilgan AirPods Pro 2 bo'ladi. Bu komplektimizdan chiqadigan soati bo'ladi. iWatch Ultra, ko'rayotganingda, ремешок larni ham qimmatlari, zo'rlari solingan. Hammasi original bilan birga bir, orqasida o'zini boltlari, ремешок yechib taqadigan knopkalarigacha bor. Bu komplektimizani bizdan xarid qilsanglar bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.